İltimos, hamma diqqatli bo'lsin. Hozir juda ham muhim ma'lumotlar beraman. Marafon qayerda bo'layapti? Marafonni vazifalarini qayerga yuborish kerak? Nimaga guruh yopiq? Shunaqa savollar juda ham ko'p va biz hattoki javob berishga ulgurmayapmiz. Kuratorlar ham, adminlar ham. Chunki sizlar ko'psizlar, mingdan oshiq odam. Telegram kanalimizda esa 13 mingdan oshiq odam bor. Fizikchi robot bo'lsa ham ulgurmaydi lichkaga hammaga yozishni. O'shaning uchun guruhda biz e'lon berib qo'yganmiz, e'lonlari qilib qo'yganmiz. Iltimos, hamma agar marafonda yuqori natijaga erishmoqchi bo'lsangiz, albatta marafon guruhidagi zakrepit chiqib qo'yilgan xabarlarni, biz adminlar tomonidan yozilgan e'lonlarni, undov belgisi qo'yilgan xabarlarni albatta o'qib chiqing, chunki o'sha yerda eng muhim ma'lumotlar berilgan. Marafonda har kuni soat 18:00 da jonli efir bo'ladi Telegram kanalimizda. Xuddi hozir kirganingiz kabi kirasiz, ssilkani beramiz o'z vaqtida. Ustiga bosib kirasiz. Iloji bo'lsa, kirganingizda tekshirib qo'ying sizni audioingiz ochiqligini, chunki Taliy ustoz gapirayotganlarida, meditatsiya bo'layotgan vaqtda sizni ovozingiz chiqsa, hamma chalg'iydi va bu minus boshqalarga nisbatan. Biz ham adminlar e'tiborli bo'lamiz, bu narsaga qarab turamiz. Yana bir bor hammaga eslatib o'tmoqchimanda. Keyin hozir mana shuncha odam qo'lini ko'tarib turibdi. Hozir marafonda Tali ustoz jonli dars o'tadilar. Suhbat qilib, savol-javob qiladigan dars emas. O'shaning uchun qo'lingizni bemalol tushirib tursangiz bo'ladi. Keyin uyga vazifalarga keladigan bo'lsak, biz ATN sizlarga yordam berish uchun, motivatsiya berish uchun, uyga vazifalaringizni tekshirib, sizga to'g'ri yo'nalish ko'rsatib turish uchun admin kuratorlar yordamga chaqirganmiz. Kuratorlar ko'rgan bo'lsangiz, guruhda juda ham aktiv, hammaga yordam berishga harakat qilishyapti. Ularga oldindan hozir shu yerda bo'lishsa kerak. Kattakon rahmat aytaman. Chunki Tojiba audioingizni o'chirib tursangiz. Chunki kuratorlarga ham oson emas. Shu sababli unga vazifalaringiz aytilgandek, marafon amaliyot guruhida bajarib, yozib topshirasiz. Ko'pchilik nimaga rasmga olib tashlab bo'lmaydi, nimaga rasm yopiq deyishyapti. Tojiyeva, iltimos, audioingizni o'chirib tursangiz. Ko'pchilik nimaga rasm yopiq, guruhda rasm jo'natib bo'lmayapti degan xabarlar yozyapti. Buni tushuntirib o'tmoqchiman. Siz rasm daftaringizga yozib, rasmga olib tashlaganingizda kuratorlar, adminlar daftaringizni haligi rasmni skachat qilib, uni ochgunicha boshqalari vazifalari ko'rmay o'tib ketib qolishi mumkin va bu juda ham ko'p vaqt talab qiladi kuratorlardan. Va siz daftarga rasmga olib tashlaganingizda hammada har xil yozuv, to'g'rimi? Hammani kamerasi ham sifatli zo'r emas ikkinchi tomondan va bu kuratorlar vazifangizni ko'rmay qolishiga, tekshira olmay qolishiga sabab bo'lishi mumkin. O'shaning uchun iloji boricha harakat qiling. Daftarga yozgan narsangizni guruhga pechat qilib yuborishga. Bu birinchidan o'zingizga foyda. Ikki marta vazifani bajardingiz, ikki marta ongingiz siz vazifa bajarayotganingizni ko'rdi. Siz ikki marta o'zingizni blokingizni topdingiz, bir marta emas va bu sizni yanada yuqori natijaga olib chiqadi. Yana savollar bo'lsa? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Katta rahmat Munisa. Assalomu alaykum azizlarim. Assalomu alaykum. Munisani aytgan gaplariga qo'shimcha qilmoqchiman. Azizlar, men atrofimda g'olib insonlarni xohlayman. Agarda siz qurbon obrazidagi inson bo'lsangiz, undan hozir siz uchun belgi. Mana shu siz uchun belgi. O'zgarish vaqtingiz keldi. Mas'uliyatni o'z zimmangizga olish, rivojlanish vaqtingiz keldi. Belgi kutganmidingiz? Mana sizga belgi. Uyga vazifani rasmga olib yuborish kerak bo'lganda, men sizga rasmga olib, rasmni yuboring der edim. Uyga vazifa daftarga yoziladi va guruhga alohida yoziladi va bu yozib qo'yilgan. Azizlarim, rostini aytsam, sizlar aqllisizlar, sizlar tushunasizlar deyilgan gaplar gapirildi,
telegramımızda yazıldı. Men ham yozdim buni. Lekin aqlli deganimiz sari aqlni ishlatishga harakat qilmayapsizlar. Hamma ham emas azizlarim. Biz yozgan tekstni 2 sınıf bolasiga tushunadigan qilib yozyapmiz. Ya'ni 2 sınıf o'quvchisi o'qisa tushunadi. Sizlar esa 10 marotaba bitta savolni berasizlar. Va yana keyin xafa bo'lib qoyasizlar, javob bermadi deb. Keyin yaxshi emas holatga tushasizlar. 10 marotaba rasm yubora olmayapman deb yozyapsizlar. Bu ochiqligi bo'lmasa guruhda ko'rinib turibdi. Rasm yuborish funksiyasi ochiq ekanligi. Buning uchun Einstein bo'lish kerak yo'q, ya'ni juda aqlli inson bo'lish kerak emas buni ko'rish uchun, buni tushunish uchun, rasm yuborish mumkin emasligini anglash uchun Einstein bo'lishingiz shart emas. 2 sinf bolasi ham tushunib turadi. Shuning uchun kelinglar, azizlarim, aqlli inson ekanligimizni tan olaylik. Menga qilib ber, menga ochib ber, men yozishim kerakligi, daftarga alohida, bu yoqqa alohida yozishim kerakligi aytilmadi. Nega bunday qilmaysizlar deb birovni ayblash, ya'ni kuratorlarni ayblash va shu bilan birgalikda menejerlarni ayblash bu noto'g'ri. Aynan mana shu vaqtda siz o'zingizni dasturingizni ko'rsatib beryapsiz. Ya'ni sizni dasturingiz dangasalik. Ya'ni menga qilib ber. Men o'zim qidirib topishni istamayman. Men uchun rasmni yuborish funksiyasini ochib qo'y. Qaytadan yozishni istamayman deydi sizni ongingiz mana shu vaqtda. Men istamayman, ya'ni meni yana 2 marotaba yozamanmi? Yana yozishim kerakmi deb o'ylagan, fikrlagan vaqtingizda sizni ongingiz dangasalik dasturidan kelib chiqqan holda gapiryapti. Chunki u yana bir marotaba harakat qilishi kerakligini tan olmayapti, harakat qilgisi kelmayapti. Tushunyapsizmi azizlarim? Men hozir sizlarga bu narsani tushuntirib berayotganligimni sababi bor. Buni sababi agarda sizni ongingizda mana shunday qarshilik bo'lsa, unda biling, sizni ongingiz dangasa. Dangasa ong g'olib bo'la olmaydi. Men doim aytaman, eng katta g'alaba insonni o'z ustidan qozongan g'alabasi. O'z ustidan qozongan g'alabasi. Bilinglarki, siz tashqarida birovni ustidan g'alaba qozonishingiz oson, juda ham oson, bu juda ham yengil. O'z ustingizdan g'olib bo'lishingiz mana bu qiyin. Va buni har kim ham uddalay olmaydi. Hamma ham bu vazifani bajara olmaydi. Tushunyapsizmi? Bu nima degani? Bu deganiki, siz o'zingizni dangasaligingiz ustidan g'alaba qozonishingiz kerak. Siz o'zingizni qurbon rolingizdan mas'uliyatni o'z zimmangizga olgan holda chiqishingiz kerak. Ya'ni siz o'zingiz o'zingizning bizda eskichilikda, musulmonchilikda eskichilikda o'z shaytoning ustidan g'alaba qozongin degan gap aytiladi, eshitgan bo'lsangiz kerak. Sizning shaytoningiz ichingizda. Ana o'sha vaqtda ongiz bajarma, qilma, yana qayta yozasanmi? Uf, nega shun rasmga olib yuborib qo'ya qolsam bo'lmaydi? Uf, nega men buni yana qaytadan yozishim kerak degan fikrlarni aynan sizning ichingizdagi shaytoningiz sizga yuboradi. Bilasizlarmi shuni? Va bu haqiqat. Bu ezoterikada ham, muqaddas dinimiz islomda ham aytilgan va yozilgan. Shuning uchun toki siz o'zingizni ichingizdagi shayton ustidan g'olib bo'la olmas ekansiz, hayotda g'alaba qozona olmaysiz. Bilasizlarmi shuni? Men sportsmenlarni kuzataman, sport bilan shug'ullanganlarni. Bilasizmi? Ular o'z ustidan g'alaba qozona olsagina oltin medal yutishadi. Ungacha yuta olmaydi. Ular o'z qo'rquvi ustidan g'alaba qozonishi kerak. O'z dangasaligi ustidan
g'alaba qozonishi kerak. Ular tanasidagi og'riqlari ustidan g'alaba qozonishi kerak. Ular singan suyaklari ustidan g'alaba qozonishi kerak. Ana o'shanda ular oltin medalga loyiq g'oliblar bo'lishadi. Tushunyapsizlarmi azizlarim? Ya'ni kim sport bilan shug'ullansa, ular hozir mening aytgan gaplarimni juda ham to'g'ri tushunishyapti. Sport bilan shug'ullanganlar, chunki ularga yoshligidan mana shu g'oliblik singdirilib kelinadi. Agarda siz mag'lub bo'lishni istasangiz, umringiz davomida botqoqda yashashni istasangiz, bu sizning tanlovingiz. Sizning tanlovingizni biz bo'lib yulib tashlay olmaymiz. Sizning xohishingiz, istagingiz bo'lmasa agar. Tushuntira olyapman-a? Shuning uchun vazifalarni bajarish yoki bajarmaslik ham bu sizning tanlovingiz. Biz ilohiy ayol mavzusiga marafon o'tkazdirgan edik. Marafonda 7000 ta ishtirokchi qatnashgan edi. Bilasizlarmi, mana shu 7000 ta ishtirokchining ichidan bir necha foizi a'lo natijalarga chiqqan. 10 foizi a'lo natijalarga chiqqan. 40 foizi yaxshi natijaga chiqqan. 60 foizi natijaga chiqqan. 80 foizi kichik-kichik natijalarni ko'rgan, lekin 20 foizida umuman natija bo'lmagan. Bilasizlarmi? Va mana shu 20 foizi ana o'sha mashqlarni bajarmagan, ichidagi shaytonini shaytoniga qul bo'lgan mag'lub insonlar bo'lishadi. Chunki ular darslarni bajarishmadi, vazifalarni bajarishmadi, shu sababdan natijaga chiqishmadi. Endi hozir o'zingizdan so'rang, savol bering o'zingizga. Men kimman? Mag'lubmanmi yoki g'olibmanmi? Bilasizlarmi, men har kuni o'zimga shu savolni 10 martalab beraman, 15 marta ham beraman. Men bugun kimman deyman? Men bugun g'olibmanmi yo mag'lubmanmi deyman? Bilasizmi? Va meni ongim bir xil paytda dangasa bo'lgisi keladi. Men 3 soat, 4 soat uxlayman, o'quvchilarim bilishadi. Bir xil paytda meni ongim aytadi: "Taliya, qo'y, bugun meditatsiya qilmasang qilmabsan" deydi. Yo, uxla, nima qilasan soat 6 da turib, soat 5 da turib, uxla undan ko'ra, ko'cha sovuq, uy muzlab yotibdi, nima qilasan o'rningdan turib deydi. Shunda men ongimga aytaman, men kimman? Mag'lubmanmi yo g'olibmanmi? Va men o'rnimdan turaman, men g'olibman deyman-da, meditatsiyamni bajaraman, mashqlarimni qilaman, ongimni dasturlayman, o'z ustimdan ishlayman, rivojlanaman va ulg'ayaman. Endi bugungi darsimizni boshlashimizdan oldin men sizlarga qisqacha tushuncha berib o'tmoqchiman. Hozir aytgan gaplarimni hamma o'zi uchun tushunib oldi deb umid qilaman, to'g'ri xulosa chiqardi deb umid qilaman va hamma harakat qiladi deb ishonaman. Azizlarim, bugungi darsligimiz birinchi marafon darsi. Bugun biz sizlar bilan juda chiroyli meditatsiya qilamiz. Pul kanallarini tozalaymiz va pul dasturlari, pul negativ buzg'unchi dasturlarini olib tashlaymiz. Sizlardan juda ham ko'p savollar kelgani uchun men hozir bir-ikkita yorqinlik kiritma, oydinlik kiritmoqchiman. Meditatsiya islom diniga shakmi degan savol keldi. Va bu savolga javob bermoqchiman. Agarda meditatsiya islom dinida noto'g'ri bo'lsa, qilinish kerak emas bo'lsa, unda bizni kun davomida qilayotgan xatti-harakatlarimiz shak bo'lishi mumkin edi. Hozir tushuntirib beraman. Chunki biz kun davomida meditativ holatga ko'p marotaba o'zimiz anglamagan holda tushamiz. Va biz kun davomida o'zimiz bilmagan holda meditatsiyada bo'lamiz. Va men sizga hozir tushuntirib beraman bu qanday bo'lishini. Uyquga ketish oldidan g'ira-shira uyqu holati bo'ladi. Ma bu hali ko'zingiz yumiladi, lekin hali uyquga ketmadingiz. G'ira-shira uyqu holati. O'shanda qandaydir fikrlar, tasvirlar keladi. Kuzatgan bo'lsangiz, mana shu vaqtda sizni ongingiz meditativ to'lqinlarda bo'ladi. Ya'ni siz meditatsiyada bo'lasiz. Boshqaradigan meditatsiya emas, boshqarilmaydigan, ya'ni samoproizvolniy meditativ holatda bo'lasiz.
Endi hayol surib o'tirganmi sizlar? Mana hayol surib, hayolga ketib qolasiz-u. Keyin sizni kimdir chaqirsa ham eshitmaysiz. Kimdir sizga nimadir desa ham eshitmaysiz. E'tibor bermay qolasiz. Ana o'sha vaqtda siz meditatsiyada bo'lasiz. Ya'ni sizni ongingiz alfa to'lqinlarida, teta to'lqinlarida bo'ladi. A bu esa meditativ holat deb ataladi. Va siz ana o'sha o'zingiz anglamagan nepreizvolniy meditativ holatda bo'lasiz o'sha vaqtda. Agarda meditatsiya qilish shak bo'lsa, unda sizni bu holatlaringiz ham shak bo'lishi kerak, to'g'rimi? Endi islom dinida meditatsiya qilish noto'g'ri deb nimaga aytilgan? Buni ham sizlarga tushuntirib bermoqchiman. Mumkin emas, noto'g'ri deb aytilganligini sababi ayni meditativ holatni emas, mumkin emas deyilgani, mana bu Buddha, bilasizlar, Buddha budizmdan kelgan meditatsiya, budizmdagi meditativ mashqlar mumkin emas deb ataladi. Nega? Chunki u yerda budizm suralari aytiladi. Va musulmon dinidagi odam boshqa dindagi suralarni aytishi bu noto'g'ri hisoblanadi. Ya'ni so'zlarni bizni o'zimizda duolarimiz bor, to'g'rimi? Bizni o'zimizni kalimalarimiz bor, musulmonchilikda go'zal duolar bor, to'g'rimi? Ya'ni mana shu duolarni aytishimiz kerak. Xristian dinining duosini yoki bo'lmasam budizmning duolarini aytishimiz musulmonchilikda bu noto'g'ri. Shuning uchun meditatsiya qilgan, ya'ni tasavvur qilgan, ong sokin holatda bo'lgan holati shak deyilmaydi. Ayni ana o'sha aytilgan so'zlar talaffuzi shak deb ataladi. Va bu mantralar, chunki mantralar bu budizm dinining duolari hisoblanadi. Duo, budizm dinining duosi hisoblanadi. Va qachonki siz meditatsiyada mantralardan foydalansangiz, demak siz budizm dinining duolarini aytayotgan bo'lasiz. Mana shunga shak deb aytilgan. Sizni ongingiz meditativ holatda bo'lishiga yoki tasavvur qilishingizga emas. Hattoki siz duo o'qiganingizda, mana bu bilasizlar, bir necha marotaba 30, 40, 50 marta kalima qaytarishlar bor va mana shu vaqtda sizni ongingiz aktiv meditatsiya fazasida bo'ladi. Hattoki siz namoz o'qiyotganingizda ham sizni ongingiz meditativ holatda bo'ladi. Ya'ni alfa va teta to'lqinlarida bo'ladi. Meditativ holat degani bu o'zi nima degani? Sizni fikri xayolingiz bir nuqtaga jamlangani. Siz musulmonchilik dinida duolarni aytgan vaqtingizda sizni fikri xayolingiz mana shu duolardagi aytilayotgan so'zlarga qaratiladi. Noxato aytib qo'ymay, adashib ketmay deydi-da, ong butun diqqat e'tiborini mana shu talaffuz etilayotgan so'zlarga qaratadi. Mana shu meditatsiya sizni diqqatingiz jamlangan holat. Ya'ni sizni diqqatingiz jamlanganda siz meditativ holatda bo'lasiz. Ya'ni hatto namoz o'qiganda ham aslida biz meditatsiyada bo'lamiz. Shunday ekan azizlarim, meditatsiya qilish mumkin musulmonchilikda, islom dinida, faqatgina budizm duolarini o'qimagan holda, ya'ni mantralarni talaffuz etmagan holda. Faqatgina tasavvur kuchidan foydalangan holda meditatsiya qilsalaringiz bo'ladi. Ya'ni tasavvur qilishimiz, biron bir narsani tasavvur qilish, biron bir narsani eslash, masalan, men sizga aytsam, keling hozir ko'zingizni yuming, eslab ko'ring. Qanaqa rangda ko'ylak kecha kiygan edingiz? Kecha qanaqa ko'ylak kiygan edingiz? Qanaqa tufli kiygan edingiz? Keling ko'zingizni yuming, eslab ko'ring desa, siz o'sha ko'ylagingizni eslab ko'rsangiz, bu shak keltirgan hisoblanmaydi. Ya'ni siz shak keltirgan bo'lmaysiz. Lekin mana shu vaqtda aslida olganda siz tasavvur qilgan bo'lasiz. Chunki kecha kiygan kiyimingizni rangi, uni qanaqa kiyim ekanligini o'ylagan vaqtingizda sizni ichki ongingizda xayoliy tasavvur rivojlanadi. Va mana shu xayoliy tasavvur vizualizatsiya deb ataladi. Ya'ni azizlarim, vizualizatsiya ham islom dinimizda shak hisoblanmaydi.
Çünkü biz kun devamı da hayal sıramız, doğru mu? Biz kun devamı da biron bir narsani esliyimiz, eslashga harakat qilamiz, rangini eslashga, o'sha narsani tuzilishini eslashga harakat qilamiz. Ya'ni biz o'zimiz bilmagan holda vizual kanallardan, ya'ni tasavvuriy kanallardan foydalanamiz. Shunday ekan, tasavvur qilish ham mumkin. Endi biz sizlar bilan qilgan qiladigan texnikalarimiz bu aslida meditatsiya hisoblanmaydi. Bu trans holatidagi texnikalar hisoblanadi. Trans bilan meditatsiyaning farqi nimada deyishingiz mumkin. Trans bu ko'proq, chuqurroq ishlanadigan texnikalar, metodika hisoblanadi. Ya'ni meni metodikam trans holatlarda bajariladigan texnika, ya'ni transga tushib bajariladigan texnikalar hisoblanadi. Trans chuqurroq ishlanadi. Meditatsiyadan ko'ra chuqurroq tushasizlar. Va yana gipnoz uslublari bor. Gipnoz uslublari bu agressiv uslub hisoblanadi. Bu transdan ham chuqur va agressiv hisoblanadi. Biz gipnozdan foydalanmaymiz. Biz aynan trans holatidan foydalanamiz. Va trans holatidan foydalanish bu ham islom dinida shak hisoblanmaydi. Chunki biz kun davomida chuqur transga ko'p marotaba kiramiz. Va bu ham mumkin. Shunday ekan, dasturlanish texnikalarini hammasi aslida chuqur trans holatida bajariladi. Meditativ holatda dasturlanish chuqur bo'lmaydi. Nima uchun? Bizning texnikalarimiz tez va oson natijaga olib chiqadi. Buning sababi biz aynı o'sha ongning trans holatidan foydalanishimiz, ya'ni chuqur ong ostiga tushish holatidan foydalanishimiz. Endi azizlarim, biz sizlar bilan asta-sekin bugungi mavzuga o'tishni boshlaymiz. Ishlaringizda yana shunday savollar keldi. Bu savollarga ham javob berib o'tishni lozim topyapman. Nima uchun Talia Xalaba yarataman degan so'zni ishlatyapti? Nima uchun Talia Xalaba yarataylik deb ishlatyapti? Yaratish faqat Allohga xos. Yaratadi faqat Alloh. Banda yarata olmaydi, ayol yarata olmaydi, inson yarata olmaydi degan turli xil e'tirozlar bildirilibdi. Bu e'tirozlar o'zi aslida chuqur unchalik chuqur bilmagandan bo'ladi-da, tushunmagandan, bilmagandan bo'ladi. Shuning uchun ham o'ylaydiki, Talia Xalaba men yaratayapman deb aytayapti deb o'ylaydi. Yoki bo'lmasam sizlar yaratinglar deb aytayapti deb o'ylaydi. Bilasizlarmi, agarda sizlar mana shu gapni gapirganlar haqiqiy musulmon bo'lganingizda edi, siz bilar edingizki, Allohning iznisiz daraxtni uchi qimirlamaydi. Tushunyapsizlarmi? Ya'ni Allohning xohishisiz Talia Xalaba hech narsa yarata olmaydi. Allohning xohishisiz hech kim hech narsa yarata olmaydi. Tushunyapsizlarmi? Sizni bilmasdan turib gapirgan gapingiz bilmasdan turib otilgan tosh hisoblanadi. Ya'ni siz toshni bilmasdan turib otayapsiz, lekin tosh o'sha manzilga boryapti-da va o'sha manzilda og'riq hosil qilyapti yoki bo'lmasam orqaga qaytib kelib o'zingizga og'riq beryapti. Tushunyapsizmi? Shuning uchun meni o'quvchilarim bilishadi, mendek Allohni sevadigan va Allohni tan olgan inson bo'lmasa kerak. Menda anchadan buyon o'qib yurgan o'quvchilarim barisi buni bilishadi. Va men doim aytaman, men bor yo'g'i sababchiman deyman. Sababchi, men bor yo'g'i yo'l ko'rsatyapman deyman. Lekin aslida sizning xohishingizga yaratilishiga ruxsat beradigan Alloh bo'ladi. Tushunyapsizlarmi? Ya'ni sizni hayotingizni pullarga Talia Xalaba to'ldirmaydi. Sizni hayotingizni pullarga Allohni ruxsati bo'ladi. Ya'ni bu Allohni ruxsati bilan bo'ladigan narsa. Talia Xalabaning sehrli tayoqchasi yo'q. Xuddi shunday, sizning ham sehrli tayoqchangiz yo'q. Va sizning hayotingizda bo'ladigan o'zgarishlar ham azizlarim, o'zi aslida olganda shu vaqtda siz nima deyapsiz? Shu vaqtda siz Allohga,
Koynotga o'zingizni istagingizni ko'rsatyapsiz. Istagingizni. Bilasizlarmi? Musulmonchiligimizda bir ajoyib maqol bor-da. Aytadi, Alloh baraka beradi, sen harakat qilgin deydi. Alloh baraka beradi deydi. Eshitganmisizlar shu gapni? Buni chuqur ma'nosini tushunib yetganmisizlar? Ya'ni nima deyilyapti mana shu yerda aslida? Nima nazarda tutilyapti? O'ylab ko'rganmisizlar biror marotaba? Men sizga hozir tushuntiraman. Hattoki siz xohlagan, istagan narsangiz uchun harakat qilishni boshlaganingizda uji Alloh sizga ruxsat bergan bo'ladi. Ya'ni baraka beriladi sizga. Ya'ni ruxsat berildi degani bu. Tushunyapsizlarmi? Kalta o'ylashga harakat qilmanglar. Chuqurroq o'ylashga harakat qilinglar. Aqlli bo'lmanglar. Dono bo'lishga harakat qilinglar. Kitobni ikki misrasini o'qib olib, mana bu noto'g'ri deb tosh otishga harakat qilmanglar. Oldin asl maqsadni tushunib yetishga harakat qilinglar. O'shanda hech qayerda uyalib qolmaysiz va qilgan ishingiz uchun afsuslanmaysiz hech qachon. Mikrofonlaringizni o'chiringlar. Adminlar shu yerdamisizlar? Katta rahmat. Tushunyapsizlarmi azizlarim? Kalta o'ylamanglar. Shunda uyalib qolmaysizlar bir kuni. Tushungan vaqtlaringizda o'shanda xato qilibman-ku deb afsuslanib qolmaysizlar. Chuqur o'ylashga harakat qilinglar. Sizlar tasavvur qilganingizda, ya'ni tasavvuriy yaratilish deb ataladi bu o'zi fan tilida. Tasavvuriy yaratilish, ya'ni siz tasavvur qilganingizda siz ana o'sha maqsadingiz, o'sha istagingizga qarab harakat qilgan bo'lasiz xolos. Siz harakat qilgan bo'lasiz. Alloh esa barakani beradi. Ana o'shanda Allohning xohishi ila sizni hayotingizga pullar kirib keladi. Ana o'shanda Allohning ruxsati bilan sizni hayotingizga baraka kirib keladi. Ana o'shanda Allohning ruxsati bilan sizni hayotingiz go'zal tarzda o'zgaradi. Tushunyapsizmi? Tila tilagingni degan Alloh. Tila men barakangni beraman degan. Asla kun davomida nima tilaysizlar? O'zlaringiz anglamagan holda negativ fikrlaringiz orqali negativ voqelikni tilaysizlar. Keyin yana nima deydi odamzod bilasizlarmi? Nahotki men o'zimga shuni tilagan edim. Nahotki men o'zimga pulsizlikni tilagan edim. Nahotki men o'zimga boy bo'lmaslikni tilagan edim. Nahotki men shuni tilagan edim o'zimga deb xafa bo'lasizlar. Allohdan xafa bo'lasizlar. Va bu noto'g'ri. Alloh aytib qo'ygan, sen tila, men beraman degan. Sen niyat qilgan, men ruxsat beraman degan. Aslarni fikrlaringiz, sizlarni xayollaringiz anglanmagan holda, o'zingiz tushunmagan holda tilagan tilaklaringiz bo'ladi. Mana sizlar vazifa yozdilaring, to'g'rimi? Negativ fikrlaringizni topib yozing dedim. Sizlar negativ fikrlaringizni topib yozdilaringiz pul haqida. Va bu aslida sizning tilagingiz bo'ladi. Ya'ni siz har safar shu so'zlarni talaffuz etganingizda mana qaranglar, bu aylana juda chiroyli aylana. Juda ham chiroyli aylana. Va bu aylana nima deyapti? Alloh aytayapti, sen tila, men beraman deyapti. Sen harakat qil, men baraka beraman deyapti. To'g'rimi? Talya xalab aytmayapti, talya xalab bermaydi. Va sizlar mana shu shuni bila turib qay bir tomonlama bila turib qilmaysizlar, ya'ni to'g'ri bajarmaysizlar, to'g'ri qilmaysizlar. Men sizlarga hozir tushuntirib beraman buni ham. To'g'ri qilmasliklaring negativ fikr xayollarga olib boradi. Negativ fikr xayollar negativ so'zlarga olib keladi. Negativ so'zlar talaffuzda ishlatiladi. Ya'ni siz bu so'zlarni og'zingizdan chiqarasiz, talaffuz qilasiz. Talaffuz qilgan zahotingizda ikki yelkada ikki farishta amin deb aytadi. Bu degan ikki karra yaratilish degan. Tushunyapsizlarmi? Ya'ni siz bugun yozgan pul borasidagi so'zlaringiz talaffuz etganingizda bir necha marotaba ro'yoga aylanadi. Bu ro'yo degan. Va keyin odamzod aytadi, men o'zimga buni tilamadim deydi. Unda nega mana shunday buzg'unchi fikrlarni surdim
deb savol berganmisiz? Unda nega mana shu buzg'unchi so'zlarini aytdim? Mening so'z kuchi degan bir передачам бар, bilsalaringiz. Va bu yerda o'sha передачаni ko'ringlar. U yerda men sizlarga tushuntirib berganman so'zning kuchini. Qay darajada kuchga ega ekanligini so'zni. Xuddi shunday fikrning ham kuchi bor. Fikr ham juda katta kuchga ega. Sizning fikringiz ham o'sha sizning istagingiz hisoblanadi. Ya'ni o'sha sizni hayotingizga turli xil negativ voqealiklarni tortib keladi. Chunki bu yerda asosiy qonun bor. Tila tilagingni degan. Bilsalaringiz kerak, kitoblarimizda ham yozilgan, musulmon dinimizda ham yozilgan. Alloh doim aytadi, tila tilagingni deydi. Shunday ekan, to'g'ri tilaklarni tilashni o'rganinglar. To'g'ri niyat qilishni o'rganinglar. To'g'ri narsalarni tasavvur qilishni o'rganinglar va hayotingizni go'zallikka to'ldirishni o'rganinglar. Aks holda go'zallikka to'lmasa hayotingiz, botqoqlikda bo'lsangiz, bir kun vaqti keladi va Alloh shunday qiladiki, o'sha botqoqlikdan o'chirib olib ketadi. Va buni bugun sizlar ko'rib turibsizlar. Menga juda ham ko'pchilik yozdi. Taliya xalaba Turkiya haqida, Suriya haqida hech narsa demaydimi deshti. Yo'q, demayman. Chunki Taliya xalaba Allohning ishiga aralashmaydi. Taliya xalaba faqat duo qiladi. Va bu Allohning ishi. Rivojlanmagan, ulg'aymagan, ongli ravishda o'smagan insonlar ketishi haqida hamma joyda aytilgan. Har bir qilingan ish uchun javobgarlik borligi haqida ham aytilgan. Shu sababdan men bunday narsalarga aralashmayman va men Allohdan har bir insonni rivojlanishini so'rayman, ruhiy rivojlanishini. Chunki ruhiy rivojlangan insonlar yangi o'lchamda, yangi koinotda qoladi. Rivojlanmagan insonlar esa ketadi. Shunday ekan, qancha tabiiy ofat bo'lmasin, ajali yetgan o'ladi. 40 yil qirg'in ketsa ham ajali yetgan bo'ladi. Shunday ekan, qanchalik tezroq siz rivojlanishga, ulg'ayishga harakat qilsangiz, shunchalik o'zingizni energetik o'rningizni ko'tarsangiz, yuqori o'lcham energetik olamlarga o'zingizni moslashtirsangiz, ya'ni hammasi Allohning istagi bilan bo'ladi, Allohning ruxsati bilan bo'ladi, to'g'ri, lekin siz qanchalik tezroq ulg'aysangiz, shunchalik sizga hech qanday tabiiy ofat ta'sir o'tkaza olmaydi. Bilasizlar, 40 yil qirg'in kelsa ham ajali yetgan o'ladi deydi. Ajali yetmagan odam doim tirik qoladi. Ularni qo'rqishi ham keragi yo'q. Shuning uchun iltimos bizga mana bu dunyoda bo'layotgan voqealar haqida yozmanglar. Biz xayriyamizni, savobimizni beradigan joyda beramiz va Allohning ishiga aralashmaymiz. Biz ular uchun duo qilamiz. Lekin bu Allohning ishi. Unga aralashib bo'lmaydi. Har bir inson yordam bersa, 10 ta, 20 ta, 100 ta, 200 ta odamga yordam beradi. Lekin agar uni ajali yetgan bo'lsa, u baribir o'ladi. Shunday ekan azizlarim, to'g'ri tushunishga harakat qilinglar. To'g'ri tushuninglar. Va Allohni istagisiz daraxtni uchi qimirlamasligini ham tushuninglar. Shuning uchun sizlar hozir bloklaringizni yechayotgan vaqtingizda, pul kanallarini ochayotgan vaqtingizda bilingki, bu barisi aslida Allohning tilagim degani orqali bo'ladi. Ya'ni sizni tasavvur qilganingiz, sizni vizualizatsiya qilganingiz aslida energetik olamda, energetik o'lchamda men mana shuni xohlayman, mana shu meni niyatim deganini bildiradi. Va har bir inson o'z xohishiga ko'ra oladi. Siz shuni niyat qilib ko'rsatasiz va Allohning ruxsati ila o'sha narsa hayotingizga kirib keladi. Amin esa faqat sizga yo'l ko'rsatgan sababchi bo'laman, xolos. Shunisiga ham shukr keltiramiz. Endi agar azizlarim hammalaringiz uyga vazifalaringizni bajargan bo'lsalaringiz, 50 ta negativ dasturni pozitiv dasturga o'zgartirgan bo'lsalaringiz va hozir o'zingizni buzg'unchi, ya'ni pul kanallaringizni to'sib turgan to'siqlarni topdingiz deb o'ylayman. Azizlarim, pul kanallari degani bu nima degani? Pul bu energiya. Aslida olganda qog'oz pul bo'lsa ham u energiya.
ajoyib tillarang, qizil tillarang. Ma bu qizil tilla bor-ku, ana o'sha tillaga o'xshaydigan energiya bo'ladi. O'zi aslida pul. Pul, boylik bu energiya. Va bilasizmi, kichkina bola ham bola. Katta mana inson, kichkina mana yangi tug'ilgan chaqaloq ham bu inson hisoblanadi. Hali katta qari chol bobo ham inson hisoblanadi. To'g'rimi? U ham inson, bu ham inson. Insonni kichigi yoki kattasi yo'q. Ular barisi inson. Yomoni yoki yaxshisi yo'q. Har birimizning qalbimiz go'zal. Ya'ni biz yomon qay bir tarzda yomon gapirsak ham, anu qilsak ham baribir aslida qalbimiz go'zal hammamizni. Shunday ekan, va sizdagi pulga, ya'ni katta pulga bo'lgan qo'rquv aslida kichik pulni ham yopadi. Tushunyapsizmi? Chunki pulda katta pul, kichik pul yo'q. Pul bor va pul yo'q. Mana shu xolos. Chegara faqat sizning ongingizda bor. Chegara faqat mana bu yerda bor. Va pul kanallari mana bizdagi yo'g'on ichaklar bor, to'g'rimi? Mana biz ovqatimiz, kun davomida ovqatimiz va yegan ovqatimiz hazm bo'lib, mana ichaklardan tashqariga chiqib ketadi. Xuddi shunday pul kanallari ham. Pul kanallari o'zi aslida mana bizning kindigimizdan sal pastroqda joylashgan bo'ladi. Kindigimizdan sal pastroqda o'sha bizni pul bilan bog'liq bo'lgan kanallarimiz bor. Va u kanallar bizni harakatlarimizga e'tibor qarating. Nima uchun kindigidan pastda? Kindigidan pastda bo'lishini sababi biz harakat qilishimiz kerak pul uchun. Ya'ni oyoqdan tepada, lekin tepa qismida emas. Tanamizni tepa qismida emas, past qismida turibdi. Demak, pul uchun harakat qilinishi kerak. Ya'ni pul uchun energiya sarflanishi kerak. Siz qancha ko'proq energiya sarflasangiz, shuncha ko'proq sizga energiya keladi. Ya'ni bu pul energiyasi keladi. Xuddi shunday, agarda siz faqat ovqat yesangiz, o'tiraversangiz, yesangiz, o'tiraversangiz, yesangiz, o'tiraversangiz, qay ahvolga kelasiz? Qabziyat bo'ladi, bilasizlar, keyin axlat chiqara olmaslik bo'ladi va turli xil holatlar bo'ladi va odam semirib ketaveradi borgan sari, keyin harakat qila olmay qoladi, harakatdan qoladi, davom etaversa shunday, o'rnidan tura olmaydi, oyoqlari og'rishni boshlaydi, bellari og'rishni boshlaydi. Bu degani aslida mana shu energiya aylanmayapti degani, harakat yo'q degani. Xuddi shunday pulda ham. Pul kanallari ham xuddi shu tarzda ishlaydi. Xuddi shu tarzda. Agarda sizda harakat bo'lmasa, xuddi shunday pul kanallari ham tiqilib qoladi. Xuddi qabziyatga o'xshab, ular ham musorga to'lib qoladi. Va bu musor ko'p hollarda sizning fikrlaringiz bo'ladi. Ya'ni mana shu fikrlaringizni kuzatsangiz, fikrlaringiz sizdagi bor musorni sizga ko'rsatib turadi o'zi aslida. Ana o'sha yerda tiqilib qolgan, nima tiqilib turganini sizga ko'rsatadi. Fikrlaringizni kuzatgan holatingizda siz mana shu sizdagi to'siqlarni topa olasiz. Ana o'sha o'zingizdagi to'siqlarni topgan vaqtingizda bilingki, birinchi qiladigan ishingiz mana shu to'siqni antonimiga aylantirish. O'sha zahoti o'sha to'siqni negativ buzg'unchi dasturni antonimiga aylantirasiz. Ana undan keyin, antonimga aylantirganingizdan keyin harakat qilishingiz kerak bo'ladi. Harakat qilganingizdan keyin sizni pul kanallaringiz ochiladi va sizdagi bor energiya sizga yana energiya olib kelaveradi. Sizda bor energiya sizga yana energiya olib kelaveradi. Bilasizmi, doim o'tirgan odam borib-borib doimiy charchoqqa, doimiy stressga, doimiy depressiyaga uchraydi. Doim harakat qilib yurgan odam, sport bilan shug'ullangan, harakat qilgan odam u doim yuqori energiyada bo'ladi. Unda doim yuqori motivatsiya, yuqori energiya bo'ladi. Xuddi shunday pul kanallari ham, bular bir-biri bilan juda ham bog'liq. Ya'ni sizni ichagingiz va pul kanallari bular bir-biri bilan juda ham bog'liq. Tushunyapsizmi? Shuning uchun agarda sizda harakat bo'lsa, motivatsiya bo'lsa, qiziqish bo'lsa, intilish bo'lsa, nimalarnidir qilib tashlashni istash bo'lsa, qandaydir narsalarni yaratishni, ya'ni yaratuvchilik bilan shug'ullanish istaklari bo'lsa, unda bilingki, sizga pullar ham kelishni boshlaydi, chunki sizda o'sha energiya bor va o'sha energiyangizga pullar keladi.
Va endi hozir biz sizlar bilan chiroylikgina texnika qilamiz, meditatsiya qilamiz va mana shu meditatsiyada pul kanallarini tozalab, o'sha pul kanallarida tiqilib qolgan qandaydir axlatlarni olib tashlab, yuvib olib tashlab, uni o'rniga to'g'ri boylik dasturlarini, ya'ni chiroyli tillarang, oltin tillarang energiyani o'sha kanallarga to'ldiramiz va men sizlarga oxirida bu texnika mening life focus uslubi, bilasizlar, men o'zim uslubimni yaratganman. 9 yillik tajribamni solgan holda o'z uslubimni yaratganman va mening uslubimni nomi life focus. Izabilia treningi esa bu mening uslubimda, mening metodikamda yaratilgan avtorlik kursim bo'ladi. Bu kursni avtori men bo'laman. Agar siz boshqa joyda Izabilia deb eshitsangiz, bilingki, ular emas avtor. Avtor men bo'laman va bu mening uslubim. Shunday ekan, men o'zimni texnikalarimda nimalarni ishlatayotganimni bilaman va qanday etib sizni pul kanallaringizni ochishni va qanday qilib chiroyli qilib sizni hayotingizga pullar kirib kelishini yo'lga qo'yishni bilaman. Ayni shu sababdan hozir sizlar bilan birgalikda biz shu texnikani qilamiz va bu texnikadan so'ng siz o'zgarishni kuzatasiz. Bu yerda eng muhim narsa texnikadan so'ng e'tiborni, chunki bizning ongimiz qaysar bo'ladi-da, u bizga to'sqinlik qiladi, doim to'siq qo'yadi. Bizda o'zi shundoq ham pul kanallari yopib, to'siqlar to'la, bloklar to'la. Biz bu to'siqlarni olib, bloklarni olib tozalaganimizdan so'ng biz hali ongimiz bilan ham, ya'ni mantiqiy ongimiz bilan ham kurashishimizga to'g'ri keladi. Chunki mantiqiy ongimiz ishonmaydi. U aytadi: "Yo'q, hech narsa yo'q, ana bor emas, ana natija yo'q" deb bizga to'sqinlik qo'yadi, bizga inkorlarni ko'rsatadi. Va aynan mana shu vaqtda, azizlarim, siz ongingizga eng kichkina natijani ko'rsating. Eng kichkina natijani ongingizga ko'rsatishingiz kerak. Bu nima uchun qilinadi? Buni qilinishini sababi ongni ishontirish kerak. Chunki chegarani, mana bu chegarani ong qo'yadi. Alloh emas. Alloh siz xohlagan pulni sizga bera oladi. Allohda chegara yo'q. Alloh siz xohlagan narsangizni sizga bera oladi. Allohda mana buni qilish yoki mana buni qila olmaslik degan narsa yo'q. Tushunyapsizlarmi? U hamma narsani tilaginni degan. Nima tilasang beraman degan, beradi va bera oladi. Tushunyapsizlarmi? Chegara faqat sizni ongingizda bo'ladi. Mana bu yerda mantiqiy ongda bo'ladi va mana shu mantiqiy ongingiz sizga doim aytadi: "Qilma, bajarma, natija yo'q, bo'lmayapti, o'xshamayapti" deydi. Siz shu vaqtda ongingizga aytishingiz kerak: "Mana bo'ldi-ku. Mana o'xshadi-ku." Demak, bo'ladi. Eng kichik natijani ham ko'rsatishingiz kerak. Mana o'xshadi-ku, mana bo'ldi-ku. Ya'ni biz ong bilan kurashmaymiz. Biz ong bilan kelishamiz. Va xuddi shunday, siz ham ongingiz bilan kelishishni o'rganing. Ongingiz bilan kelishsangiz, ongingiz kengayadi. Kengayib, sizni hayotingizga pullar kirib kelishiga ruxsat beradi. Ongingiz ruxsat bergandan so'ng sizni hayotingizga pullar kirib keladi. Tushundingizmi azizlarim? Endi hozir agar hammalaringiz tayyor bo'lsalaringiz, o'zingizga qulay holatda o'tirib olinglar. Iltimos, qulay holatda o'tirib olib, suyanmasdan, orqaga suyanmanglar, o'tirib olinglar, chunki texnika vaqtida agar qulay holatda o'tirib olsangiz, uxlab qolmaysiz. Va ko'zlarimizni yumgan holatda biz sizlar bilan birgalikda hozir pul kanallarini tozalaymiz, pul energiyasiga to'yinamiz, energiya olamiz va ongimizni hayotimizga katta pullarni tortib olamiz. Azizlarim, agarda tayyor bo'lsangiz, kelinglar hozir ko'zlarimizni yumamiz. Qulay o'tirib olgan bo'lsalaringiz, ko'zlarimizni yumamiz va texnikani bajaramiz. Chuqur nafas olib, havo chiqaring. Yana chuqur nafas olib, havo chiqaring. Diqqat e'tiboringiz mening so'zlarimga qaratilsin. Mening har bir so'zimni tinglang. Diqqat bilan tinglang. Nafas olishni davom eting.
Butun tanangizni maksimal bo'sh holatga kelayotganini kuzating. Yuz mushaklaringiz maksimal bo'sh holatda. Qoshlaringiz ikki tomonga yoyilib ketayotgandek. Yelkalaringiz maksimal bo'sh holatda. Qo'llaringiz maksimal bo'sh holatda. Oyoqlaringiz maksimal bo'sh holatda. Butun tanangiz yengil, qushday yengil. Maksimal bo'sh holatdasiz. Endi e'tiboringizni qorningizning kindik qismiga qarating. Qorningizning kindik qismiga qarating. Va e'tiboringizni 2 soningizga, son qismiga, tanangizning son qismiga qarating. Va endi e'tiboringizni 2 tizzangizga qarating. O'zingizni tizzangizga qarating. U yerda nima his qilyapsiz? E'tibor qarating. Tizzangizda qanday o'zgarishlar bo'lyapti? Kuzating. Nima his qilyapsiz? Va e'tiboringizni tovoningizga qarating. O'zingizni tovoningizga qarating. Va endi e'tiborni oyog'ingizdan energiya chiqib yer tubiga ketayotganini tasavvur qiling. Energiya tanangizdan chiqib yer tubiga ketyapti. Kuratorlar mikrofonni o'chirib qo'yinglar. Adminlar. Va tanangiz bo'sh holatda sadoqat. Sadoqat. Ustoz, qidiryapman hozir. Ko'ryapsizlarmi? Bu hurmatsizlikda. Ya'ni odam boshqa odamlarni hurmat qilmaydi. Mana shu yerda 2000 ta odamga qilingan hurmatsizlik. O'chirildimi? Texnika vaqtida. Hech kimniki yonib qolmadi, o'chirdim endi. Xo'p, texnikani boshdan bajaramiz. Chuqur nafas olib, havo chiqaring. O'zingizni maksimal tarzda bo'sh qo'ying. Butun tanangiz bo'shab borayotganini his qiling. Diqqat e'tiboringizni ikki qoshingizga qarating. Qoshingiz bo'shab, ikki tomonga yoyilib ketganday bo'lyapti. Diqqat e'tiboringizni yelkalaringizga qarating. Yelkalaringiz maksimal bo'sh holatga kelyapti. Diqqat e'tiboringiz qo'llaringizga qaratilsin. Qo'llaringiz maksimal bo'sh holatga kelyapti. Diqqat e'tiboringiz kindigingizda, o'zingizni kindigingizga qarating. Va nimalarni his qilayotganingizni kuzating. Tanangizga quloq soling. Diqqat e'tiboringizni 2 soningizga qarating. Bo'sh holatda
Boşab bor yaptı. Numalarını hız kılı yapsız kuzatın. Dikkat eti bor ingiz mi? İki tizengizge karatın. Va tizengizde numalarını hız kılı yapsız. Eti bor karatın. Maksimal boş halette. Dikkat eti bor ingiz. İki tavan ingizde. Tavoningizga qarating. Nimani his qilyapsiz? Kuzating. Va endi oyog'ingizdan energiya oqib chiqayotganini tasavvur qiling. Tanangizni bo'sh qo'ygan vaqtingizda tanangizdagi o'sha pul yo'llarini to'sib qo'ygan axlatlar, musor chiqib ketayotganini his qiling. Sizning negativ fikrlaringizning negativ energiyasi chiqib ketyapti. Sizning pul kanallaringizni to'sib qo'ygan negativ musorlar hozir oyog'ingizdan chiqib ketyapti. O'sha energiya chiqib ketyapti. Va shu onda sizning ichaklaringiz tozalanib u yerdan ham negativ energiyalar chiqib ketayotganini tasavvur qiling. Bizning ona yerimiz, yer sharimiz ajoyib kuchga, qudratga ega. Yer shari hamma narsani, ya'ni hamma negativ narsani o'z ichiga yutadi va transformatsiya qiladi. Ya'ni yer uchun bu o'g'it bo'ladi. Yer shari uchun bu udobreniye, o'g'it. Shuning uchun chiqarib tashlanglar, ruxsat beringlar, tanangiz maksimal holatda bo'sh bo'lsin va yer shari xuddi pilisuska o'xshab tortib olayotganini tasavvur qilinglar. Barcha negativ energiya chiqib ketyapti va yer shari tortib olyapti hamma narsani. O'zingizni bo'sh qo'ying, ruxsat bering va barcha negativ energiya oqib ketayotganini kuzating. Kimlardadir bu qora, kimlardadir balchiqsimon, kimlardadir uncha-muncha bilinmaydigan, hammada har xil chiqishi mumkin. Ruxsat bering, pul kanallaringizda qolgan har bir to'siqlar chiqib ketsin. Mana shu musorlar chiqib ketsin. Va endi sizning oyoqlaringiz energiyaga aylanib, sizning oyoqlaringizdan ham mana shu negativlarni oxirgi tomchilari chiqib ketyapti. Oxirgi tomchilari. E'tibor qarating, hammasi chiqib bo'ldi. To'liq chiqib bo'ldi. Va oxirgi tomchilari chiqib ketyapti. Oxirgi mana bo'ldi, qolmadi. Uji tozalandi, uji poklandi. Uji mana oxirgi tomchilar chiqib ketyapti. Va sizning oyoqlaringiz yerda turibdi. Tasavvur qiling. Mana shu yer sharimizda turibdi oyoqlaringiz. Energiya, energetik oyoqlaringiz. Tasavvur qiling. Endi esa yer unga o'g'it berganingiz uchun, unga udobreniya berganingiz uchun u sizga o'zining energiyasini, ya'ni moddiylik energiyasini o'z o'qidan yadrosidan sizga qarab yuboryapti. Moddiylik energiyasi pul energiyasi bilan bog'liq bo'ladi va bu energiya yerning yadrosidan keladi. Yer sharimizning yadrosi yer sharimizning o'rtasida, ichkarida joylashgan bo'ladi. Tasavvur qiling, mana shu yadrodan tepaga, tepaga, tepaga ko'tarilib, tillarang, qizg'ich tillarang energiya ko'tarilayotganini tasavvur qiling. Tepaga, tepaga, tepaga. Tepaga, tepaga. Munisa, Sadoqat, shu yerdamisizlar?
tepaga va tepaga ko'tarilib Emma yerga kelyapti. Hozir oyog'ingizdan shu energiya chiqayotganini his qilishingiz mumkin. Oyog'ingizdan tillarang qizg'ich energiya kirib, sizni oyoqlaringizdan tepaga ko'tarilayotganligini his qilishingiz mumkin. Tepaga, tepaga. Mana ikki tizzangizdan bu energiya o'tayapti. Tepaga, tepaga, soningizga va asta-sekin sizni tanangizga kirib, sizni ichaklaringiz orqali mana shu kindik qismingizda yig'ilyapti. Bu moddiylik demakdir. Bu moddiy energiya, tillarang, qizg'ich tillarang energiya. Bu pul energiyasi, chunki birinchi bo'lib moddiylik energiyasi keladi, undan keyin pul energiyasi keladi. Ular birgalikda kelishadi. Chunki pul bu ham energiya, ham moddiy hisoblanadi. Chunki u qog'oz, as u moddiy va ham energiya hisoblanadi. Shuning uchun pul energiyasi moddiylik energiyasi bilan birga keladi. Pul energiyasining rangi tillarang, moddiylik energiyasining rangi qizg'ich. Shuning uchun pul energiyasi birgalikda qizg'ich tillarang rang bo'ladi. Agar tasavvur qila olmasangiz, xayolan, ya'ni xayolan fikrlang, o'ylang. Xayolan tasavvur qiling. Va mana shu energiya sizni qorningizni aylantirib, mana shu kanallarga tasavvur qiling, xuddi ichaklarga o'xshab kanallar bor. Xuddi ichaklarga o'xshagan yana ichaklar bor, tasavvur qiling. Va mana shu ichaklar pul kanallari deb ataladi. Va tasavvur qiling, hozir mana shu ichaklaringiz, mana shu pul kanallari tillarang, qizg'ich tillarang energiyada ekanligini tasavvur qiling. Hozir qorningizda to'lqin his qilishingiz mumkin. Qorningizda qandaydir vibratsiya his qilishingiz mumkin. Qizish tanangizda his qilishingiz mumkin. Bu ayni o'sha sizning pul kanallaringiz pul va moddiylik energiyasiga to'layapti. Va bu normal, ruxsat bering. Endi esa tasavvur qiling. Xuddiki sizni hayotingizda ham mana shunday kanallar bor, ya'ni mana shunday yo'laklar bor. Kimdir trubalarni ko'rishi mumkin, energetik trubalarni. Kimdir ariqlarni tasavvur qilishi mumkin, ya'ni hayotingizda juda ham ko'p ariqlar bor, trubalar bor, hamma har xil ko'radi. Siz o'zingiz xohlagandek ko'rishingiz mumkin, ya'ni ko'p trubalar siz tomonga oqib kelyapti, xuddiki irmoqlarga o'xshab, kichik-kichik ma'noda trubalardan suv oqib kelayotgandek siz tomonga oqib kelayotganini tasavvur qiling. Tillarang energiya hamma joydan, butun dunyodan, chunki pul butun dunyoda bor. Amerikadan amerikalik pullar kelsin, ruxsat bering. Yevropadan yevrolar kelsin, ruxsat bering. Dubaylardan dirhamlar va dinorlar kelsin, ruxsat bering. O'zimizning O'zbekistondan katta-katta so'mlar kelsin, ruxsat bering. O'sha kanallardan, o'sha trubalardan, o'sha ariqlardan oqib kelaversin, o'zingizni bo'sh qo'ying. Siz pul kanallaringizni tozaladingiz, uni pul energiyasiga to'ldirdingiz. Endi hamma joydan sizga pullar oqib kelayotganini tasavvur qiling. Va sizni cho'ntaklaringiz, qo'llaringiz pullarga to'lib ketganini tasavvur qiling. Cho'ntaklaringiz lim-molim pul ekanligini tasavvur qiling. Va kashelyoklaringiz, sumkalaringiz pulga to'lganini tasavvur qiling.
pulga to'la bilim olim pul bo'layotganini, yevrolar, dollarlar to'la-to'la pullar ekanligini tasavvur qiling. O'zingizni qachon boy his qilgansiz? Hayotingizda bir marotaba bo'lsa ham o'zingizni boy his qilganmisiz? Eslab ko'ring. Balkim birinchi sinfda sizga dadangiz, onangiz 10 tiyin pul berib, o'shanda bulochka yoki bo'lmasam pirojki olgan vaqtingizda o'zingizni boylardek his qilgandirsiz. Eslang. Va yana qachon o'zingizni boy odamlardek his qilgansiz? Balkim birinchi marotaba oylik olganingizda his qilgandirsiz. Eslang. Va hozir hamma joydan pullar oqib oqib kelayotganda siz o'zingizni ana o'shanday boy insondek his qiling. O'sha o'tmishda his qilganingiz yoqimli his tuyg'u, yengillik, ruxsat berish, boylikni his qilish, katta pullarni his qilish, ruxsat bering. Va hozir siz hayotingizga ajoyib pullar kirib kelishini tasavvuringiz orqali yaratdingiz. Bilingki, xuddi shunday bo'ladi. Chunki Alloh tila-tilaginni men berurman barakangni degan. Mana hozir siz niyat qildingiz, tiladingiz va Allohning izni bilan bular hammasi hayotingizga kirib keladi. Endi esa xayolan Allohga shukronalik keltiring. Mana shu boylikni sizga his qildirgani uchun. Mana shu katta pullarni sizga his qildirgani uchun. To'siqlaringizni, bloklaringizni topib yechishni yo'llarini ko'rsatgan Talya Xalabaga ham rahmat aytsangiz bo'ladi xayolan. Allohga shukronalik keltiring. Va xayolan Talya Xalabaga ham rahmat aytsangiz bo'ladi. Endi o'zingizni boy insondek his qiling. Boy insondek. Allohning inoyati ila men katta pullarga loyiqman deb xayolan qaytaring. Allohning ruxsati bilan men katta pullarga loyiqman deb qaytaring. Men boylikni his qilishning ilohiy ma'nosini bilaman deb qaytaring. Men boylikni his qilishning ilohiy ma'nosini bilaman. Men boy bo'lishning ilohiy ma'nosini bilaman. Va endi bu ariqlardan, bu trubalardan, bu kanallardan katta miqdorda pullar oqib kelaversin. Doim oqib kelsin, sharsharaday oqib kelsin. Ruxsat bering. Ruxsat bering. Tila-tilagingni, degan Allohim. Mana shu meni tilagim, mana shu meni niyatim. Men puli ko'p, yaxshi, komil inson bo'la olaman, deb qaytaring. Men boy, badavlat va bir qo'li doim xayrda, xayr ishlar qiladigan inson bo'la olaman, deb xayolan qaytaring. Men puli ko'p, boy, badavlat Allohga xizmat qiladigan inson bo'la olaman deb xayolan qaytaring. Va bu haqiqat. Pul sizni yomon qilmaydi, agar o'zingiz yomon bo'lishni istamasangiz. Pul sizga imkoniyatlar eshigini ochadi. Pul sizga hayot tarzingizni yana ham yaxshilaydi. Shuning uchun siz o'z xohishingiz bilan bu pullardan to'g'ri foydalanib,
yaxshi inson bo'lishni tanlang. Endi esa chuqur nafas olib, havo chiqarib, ko'zingizni oching va mana hozir his qilayotgan ichingizdagi his tuyg'ularni ichingizda hozir siz his qilayotgan his tuyg'ularni eslab qoling xotirangizda. Mana shu his tuyg'ularni eslab qoling. Azizlarim, biz bugungi texnikamizni yakunladik. Bu mening avtorlik uslubim, life focus uslubida tayyorlangan texnika va bu texnikani mana bugun qildilaringiz. Bu texnika juda ham tez ishlaydi. Bu texnikani natijasini agar siz o'zingiz ruxsat bersangiz, bugunoq ko'rishingiz mumkin, chunki bugunoq uje sizni hayotingizga pullar kirib kelishni boshlaydi. Men sizga aytdim-a, ongingizga natijani ko'rsating deb. Eng kichik kirib kelgan pulga ham shukronalik keltiring va mana natija. Mana Alloh berdi-ku, mana Alloh yubordi-ku, mana keldi-ku deb ongingizga ko'rsating. Shunda sizga to'sqinlik qiladigan aqlingiz, ya'ni xayollar aqlingiz chekinadi va siz katta pullarga yana ham ochilasiz azizlarim. Shunday qilib bugungi darsimiz nihoyasiga yetdi. Ertaga marafonning ikkinchi kuni va ertaga ikkinchi dars bo'ladi. Soat 18:00 da. Va 18:00 da albatta kiringlar efirga meditatsiyaga, chunki hammamiz birgalikda meditatsiya qilsak, buni gashti boshqacha, birgalik energiyasi ajoyib bo'ladi va marafon vazifalari guruhimizda ertaga soat 14:00 da siz qilishingiz kerak bo'lgan amaliy vazifalar beriladi. Yaxshilab o'qib, amaliy vazifalarni tushungan holda uyga vazifalarni bajarishingizni so'rayman. Barchangizni sevaman va ertaga sizlar bilan yana jonli uchrashguncha. Salomat bo'linglar azizlarim.